Ustoz, Qur'onni yerga qo'yib o'qisam bo'ladimi? Qur'on kindikdan balandda turishi kerak deyishadi. Shu to'g'rimi? bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Qur'onni yerga qo'yib o'qishlik to'g'ri emas bu, chunki bu Qur'on Allohning kalomi. Allohning kalomini ehtirom qilishimiz kerak. Kindikdan baland bo'lsin demaymiz, endi unda unaqa gap yo'q, lekin ehtirom qilish holati ko'rinsin sizdan. Yerga qo'yib qo'yganda ehtiromsiz, buni yerga qo'yib qo'yganda, hattoki bizda nonni masalan yerga yotgan bo'lsa, shu nonni oladi izozlab, Allohning rizqini oyoq osti qilmaslik uchun. Bu Qur'on Allohning kalomi bo'lsa, uni yerga qo'yib qo'yishligida u narsaga hurmatsizlik ko'rinadi. O'sha bizda urfimizda shunday, hamma o'rgangan shunga. Hurmatsizlik ko'rinadi. Masalan, arablarda ko'rsangiz, uni yerga qo'yib ham o'qiveradi. Ular chunki bu narsada hurmatsizlik deb bilmaydi uni. Lekin bizda urfimizda bu hurmatsizlik deb bilinadi. Masalan, ota-onani oldida oyoq uzatib o'tirsa, ota-onaga qaratib, bu hurmatsizlik bo'ladi. Qaysi bir tarbiyali bola o'zining kattada yo majlisda oyog'ini uzatib o'tiradi? O'shanday bu Qur'onni yerga qo'yib qo'yishlik ham bu hurmatsizlik bo'ladi. Allohning shoirlarini kim ehtirom qilsa, bu narsa qalbi taqvosidan bo'ladi. Vallohu a'lam.